Yo, ishongin, o'rtoq, bu yerda hech qanaqa futbolniy komandani kiyimini kiygan qiz yo'q. Ey o'rtoq, san manga uchrashuvga chiroyli kelishgan yigit chiqardiganding-ku. A bu yerda Real formasini kiygan bitta soda qo'z turibdi-ku. Yo, forma kiygan, lekin futbolniy komandani formasini kiymaganda bu. Ismingiz Madina emasmi, mabodo? Ha, Madina. Ish qilib o'zlariniki Sobirjon emasmi? Afsuski, shunaqa. Qarang a. Bekor bo'pti. Qarang a. Da bo'pti, kirib bu narsa yeylik bo'lmasam. Barsaxon, Madinaxon, yuring. Shunaqa qilib Barsani muxlisiman deng. Между прочим, muxlis emas, fanatiman. Bilaman. O'zi bu komanda qizlarga mos komanda-da. Nima deysiz? Женский komanda deyman. Demak, siz Realga fanatsizda, to'g'rimi?